Assalomu alaykum. Oilaviy telekanalida oila mundarijasi. Mundarijamizdan o'rin olgan bugungi mavzu bir ayol taqdiri. Mavzu muhokamasiga o'tishdan oldin studiyamizga kelgan aziz mehmon va mutaxassislar bilan tanishtirsam. Toshkent shahrining Olmazor tumanidagi Mirzag'olib mahallasi yarashtiruv komissiyasi a'zosi Muhammadxon Sultonxonov. Toshkent shahrining Shayxontohur tumanidagi Oqlon mahallasi faoli oliy toifali shifokor Matluba Yoqubova. Psixolog Nafosat Zikirova. Tibbiyot fanlari nomzodi dotsent Lola Abduqodirova. Pedagog Rano Azimboyeva. Respublika Nuroniy jamg'armasi qoshidagi faxriy ayollar bilan ishlash guruhi rahbari o'rinbosari, olima, mehnat shuhrati ordeni sohibasi Mukarrama Muhiddinova. Mehnat faxriysi Saidahmad Obidov. Shu bilan birga bugungi ko'rsatuvimizda bir guruh aziz ustozlarimiz ham ishtirok etishmoqda. Aziz mehmonlarimiz, mutaxassislarimiz hamda davramiz ishtirokchilari, barchangizni studiyamizda xush ko'rdik, xush kelibsiz. Taqdirlar turlicha deyishadi. Biz buni har bir ko'rsatuvimizda kuzatib boryapmiz va sizlar bilan birgalikda guvoh bo'lyapmiz. Mana shu so'zlarimiz isbotini bugungi ko'rsatuvimizda yana bir bor ko'ramiz. Dunyoda tanilgan yozuvchilardan biri aytadiki, har bir baxtli oila bir-biriga o'xshaydi. Lekin har bir baxtsiz oila o'z holicha baxtsiz, birovga o'xshamagan. Mana shu hozir shu yerda ko'rilayotgan taqdirlar bo'yicha, muammolar bo'yicha, baxtli baxtsiz demaylik, muammolar bo'yicha. Har bir muammo bir-biriga o'xshamagan muammo. Endi hozir bilmasdan turib bu ayolni boshlaridan o'tganlarni ayol kishi nimaiki bo'lsa chidash kerak deb ham aytib bo'lmaydi. Yoki o'z vaqtida chidamasdan men o'zimni yo'limni topaman deb ketishlari kerak edi deb ham aytib bo'lmaydi. Chunki umuman olganda hayot maktab, xalq muallim. Demak, inson dunyoga keldiki, har bir qadamida o'qiydi, o'rganadi, atrofidagilardan ma'lum bir tajribaga ega bo'ladi. Insonning taqdiri bu sinov deymiz. Hayotda sinovga berilgan deymiz. Insonning boshiga tushganini, taqdirini har kim o'zi bilganicha hal qiladi. Va kimdir buni osonroq, kimdir yanada hali qiyinchilik bilan kechiradi de. Bu insonni o'ziga ham ko'p jihatdan bog'liq. Taqdir bu Allohning ilmi. Taqdir bu inson majburlangan holatda bajaradigan ish yoki yumush emas. Buni misolini oddiy sodda bir ko'rinish bilan aytishimiz mumkin. Yoshi katta, hayotiy tajribasi ko'p bo'lgan inson foydasiz ishga urinayotgan bir yoshga nasihat qiladi. Bolam shu ishni qilmang. Bu ishdan foyda yo'q deydi. Lekin bola uni gap so'ziga ishonmaydi va o'zini xato ishida bajarishligida davom etaveradi. Borib boshi bir joyga urilgandan keyin to'g'ri aytibsiz deb aytadi. Chunki bu inson yosh katta odam buni taqdirini belgilab bergani yo'q. Buni shu ishga majburlab qo'ygani yo'q. Taqdir misolini biz xuddi shunga o'xshab tushunar ekamiz juda ko'pchiligimiz. Ya'ni taqdir degan narsa bizni majburan bir yo'lga olib boradigan yo'nalish degan ma'noda tushungan insonlar juda katta xatoni o'zlarida amalga oshirgan bo'ladilar. Bu Allohning ilmi. Bu dunyo jahannamini boricha ko'rib yashadim. Lekin hamma narsani qabrimga olib ketmoqchi edim. Men 50 yildan oshiq sabr qildim. Ayolni ayolga xo'rlatish kerak emas-da. Men ko'pincha shu onamni sababchi deb o'ylayman o'zim.
Masalan, shuncha darajaga yetishdi, boshqa deb shukr qilib o'tirishning o'rniga, hammani bir-biriga yomonlaydi. Shu bilan nimadir, o'rtada sovuqchilik, uzilish tushadi o'rtaga. Sharifaxon, bu men tushunishimga qaraganda, mana Allohga shukr, ota-onangiz hayotli. Ularni mana 7 tami, 8 ta farzandlari bor. Shu farzandlarning o'rtasida inoqlikni o'rtada oilani inoqligini tashkil qila olmagan ota-onam demoqchisiz. Ota-onani farzand tanlamaydi va ona nima qilgan chog'ida ham, ota nima qilgan chog'ida ham, otani ham, onani ham yomonlashga haqqimiz yo'q. Sharif opa, aynan 2 yoshi 7 oylik paytlarida ana shunday ota-onalari xizmatga paxtaga ketgan paytlarida bu juda og'ir voqea, bu juda ta'jublanarli, bu aytadigan holat emas, lekin bu ayolni o'sha 2 yoshi 7 oylik vaqtida o'zini tog'asi tomonidan tahqirlanish boshiga tushgan. Siz mana shu o'tgan o'sha 2.5 yoshdagi azobingiz, undan keyin mana 7 yil davomida o'sha bilan bo'lganingiz, boshqangiz, mana shularingiz hammasi sizni mana shu yuragingizda, o'zingizda, miyangizda shu chalg'ib yotibdi. Ana shu hali ham davom etib kelyapti. Men turmushga chiqish, farzand qoldirish niyatim yo'q edi. Bu dunyoni ko'rganim uchun. Xo'jayinim oldingi ayollarini olib qochib kelgan ekan, shunaqa azob bergan ekan, odam o'rnida ko'rmagan, ota-onasi oq qilgan ekan, ota-onasi oq qilgan, bu yoqda bular ezgan, bozorga chiqarib xo'r qilib qo'ygan ekan, o'zi ichib yular ekanda, shu xotinining topgan pulini olib ichar ekan, ishmasa bola chaqasi bilan qo'shib urar ekan, birorta kun yaxshi kun ko'rmagan ekan. Mening olib chiqmoqchi bo'lganim, mening onam 17 yoshida turmushga berilgan, otasi berib olgan. Buning ayoli 17 yoshida ota-onasiga oq bo'lib qochib kelgan. Siz umuman meni tushunishimcha hayotdan hech kimdan rozi emassiz. Ota-onangizdan ham, jigarlaringizdan ham. Men tushunmadim. Jigarlaringiz ham hattoki oliy ma'lumotli professor dedingizki, keyin yana bir gap borasida aytdingizki, jismoniy tomondan ham, ma'naviy tomondan ham sog'lom emas dedingiz. Ulardan mana norozisiz. Keyin turmushga chiqishi, farzand ko'rishi xohlamagan edim deysiz. Hayotga bir chiroyli ko'z bilan qarang. Illat izlasangiz, illatni topasiz. Ayol kishisiz. To'g'ri, hech kim hayoti tekis o'tmaydi. Sahobalar davrida bir ota o'zini o'g'lini oq qilganligini kelib e'lon qiladi. Ya'ni men o'zimni o'g'limni oq qildim dedi. Shunda u insondan so'raladiki, o'g'ilni chaqirib dakki berib, "Ey, otangga shunaqa yomon farzand bo'ldingmi? Nima bo'lding?" deganda, u Hazrat Umarga aytadiki, savol berib, "Ey, Hazrat Umar," dedi, "Mayli," dedi, "Ota meni oqildilar," dedi. "Lekin," dedi, "farzandlarni otani, onani oldida vazifa burch ko'pligini hammamiz yaxshi bilamiz," dedi. "Lekin ota onalarni ham farzandlari oldida burchi va mas'uliyati bormi o'zi?" deganda, "Ha, bor," dedi. "Sana bering," dedi, hali yigit. Shunda ular sana beradilarki, farzand dunyoga kelishidan oldin unga ona bo'ladigan insonni yaxshi tanlashligi dedilar. Unga, ya'ni farzand tug'ilgandan keyin chiroyli ism qo'yishligi dedilar. Va unga yaxshi tarbiya berishligi dedilar, otaning vazifasi. Shunda hali yigit aytdiki, "Ey Hazrat Umar," dedi, "mana shu 3 narsa meni otamda topilmadi," dedi. Ya'ni meni otam kechirasiz, fohishani o'ziga ayol qilib tanlagan. Va men bir umr mana shu narsa tamg'alar ostida yashadim. Hayotim mana shu bu opamiz aytganlardek do'zaxda o'tdi. Ikkinchi narsa, meni ismimni Juayl deb qo'yildi. Juayl degani bu ko'rshapalakni urg'ochisiga aytilar ekan. Nahot ota o'zini farzandiga ko'rshapalak deb ism qo'ysa. Va uchinchisi, hech qachon meni tarbiyam bilan shug'ullanmadi. Shunda Hazrat Umar otasiga qarab aytadilarki, "Sen o'g'lingni oq qildim deyapsan-u, aslida seni o'zing oq bo'lgan inson ekansan," deb turib Hazrat Umar haligi insonga javob berganlar. Bu opadagi bo'layotgan holat juda noyob bir holat. Hattoki bu insonni suhbatlari boshlanganidan shuncha mutaxassislarga, hatto o'zimiz ham faqat eshitishdan nariga o'ta olmayapmiz. Chunki bu girdobni bir mohiyatiga, negiziga yetib olishga juda ham qiynalyapmiz. Haqiqatan qiyinda. Agar ota o'zini burchini, mas'uliyatini farzandining oldida bajarib qo'ymasa, haqiqatan qiyinda.
ona kichkinagina qiz bolani himoya qila olmasa, hattoki uni shunaqangi tahqirlanganini bilib turib, mana bunga rozi bo'lsa, yoki bo'lmasam kelajakda mana shu insonning qo'lini davolatishlik uchun bu qizni majbur qiladigan bo'lsa, kelajakda bu homilador bo'ladigan bo'lsa, haqiqatda shu voqea bo'ldi deb tasavvur qilaylik. Ehtimol o'tirib eshitayotganlarimiz bu insonni yolg'on gapiryapti deb o'ylayotgan bo'lishimiz mumkin. Lekin bu rost deb tasavvur qilaylik. Yo'qmi shunaqa insonlar? Ko'rganmi shunday otalar? Bir umr ichgan, farzandini faqat qarg'agan, farzandini faqat do'pposlagan, ko'zimni oldida bo'lgan shu voqealar. Farzand xafa bo'lardi otadan. Nega endi hamma otalar yaxshi? Hamma otalar mehribon. Meni otam unaqa inson emas. Men bu otaga qanaqa qilib yaxshi gapirishim mumkin? Qanaqa qilib chiroyli muomala qilishim mumkin? Degan savollar beradi. Bu voqea bizni ko'zimizning o'ngida bo'lgan. Agar e'tibor bergan bo'lsangiz, mana shu ko'rsatuv farzand to'g'risida ketgandan beri farzandingiz haqida gapiring, farzandingiz haqida gapiring deb 3-4 marta iltimos qilyapman. Nima uchun? O'zingizni taqdiringizni farzandingizda takrorlab qo'ymayapsizmikin? Onangizdagi johillikni farzandingizga o'tkazmayapkanmikinsiz? O'zingiz ko'rgan tarbiyatni qiz bolaga qilmayotganmikinsiz? Biz mana shundan qo'rqishimiz kerak. Bu kelgusi avlod ertaga o'zlarini qizlarida bularni taqdirlari takrorlansa nima bo'ladi? Mana shundan biz aziyat chekishimiz kerak. Hozir bularniki o'tdi. Bo'yog'i ko'chdi. Endi buni hadib qovlash kerak emas. Hozir men boyatdan bir so'ra farzand haqida gapirgilari kelmayapti. Lola opa, bilishimiz kerakki, bunaqangi ota-onalarni Alloh taolaning oldida albatta savol javob bor. Mana shu narsa bularni qalblariga taskin bersin ehtimol. Hatto men bir narsadan haqiqatdan, masalan, juda og'ir holatda o'zimiz mana shu narsani tasavvur qilib ko'raylik har birimiz. Lola opa, to'g'ri aytayaptilar. Bu Hanifa opa hozir ochiq-oydin aytmadilar, lekin biz bilan gaplashganda otalari kuragida turmaydigan so'zlar bilan bularni haqorat qilgan, so'kkan. Xuddi o'sha ota-onalar kabi ota-onalar bo'lmasligi yana bir narsa de, yana bir narsa bor de. Farzand dunyoga kelishdan oldin onani qornida paytida har bir so'zni, har bir gapni, har bir holatni sezib turadi. Bular bir necha bor takrorlayaptilar. Men farzand ko'rishni xohlamagan edim. Men farzand ko'rishni xohlamagan edim. Mana shuni o'zi farzandga salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkin. Mana shuning uchun ham mehr yo'q, oqibat yo'q farzandga nisbatan. Farzandingizni yaxshi ko'rasizmi, qani bo'lsa? Boshidan ota-onani o'zidan boshlab bo'lmagan. Sharif opa, o'sha sharoit ota-onada oilada bo'lmaganligi sababli mana shu ayolda shu anaqa paydo bo'lgan. Endi bokralik degan narsa bor qiz bolalarda. Ona har bitta bizni o'zbek onasi qizini tug'ilgandan boshlab bokraligini asraydi. Va qizini to egasiga topkurguncha har soati, har minutini o'zini nafsiyonatdan tiyib, bolani mehr bilan o'stirib, voyaga yetkazadi. Ana shu voyaga yetkazayotgan vaqtida ana shu ikkita ota-onani, mana ota-onani bularni ota-onasini qo'ygan xatoligi e'tiborga bermagan. Orada 7 yil, 8 yil lapam o'tib ketgan. Mas'uliyatni sezmagan. Mana shuni bularni hozir biz gapiryapmiz. Mana bu yerida yuragida katta buni ichida mana shunday qora narsa turibdi. Endi shu sizni aytayotganingizga men pedagog sifatida men ham achinyapman. 6 yashar bolani hozir kimga tashab keldilar? Bolani taqdiri nima bo'lyapti? Degan savol sizda kelib tug'ilyapti. Ekspertlarimiz hammasi tushunishdi va juda chiroyli tarzda tinglagan bo'lsangiz, e'tibor bergan bo'lsangiz, sizni ota-onangizning xatosi bor ekanligini, sizni qalbingiz aynan shu narsadan larzaga kelayotganini, hayotda ana shunday ota-onalar bo'lmasligini xohlayotganingizni tushunishyapti va shu bilan birga sizdagi bolalik farzandingizda takrorlanmasligini xohlab sizga savol berishyapti. Ona sifatida nima qilyapsiz? Ona sifatida farzandingiz uchun nima qilyapsiz? Bot aytdingiz, farzandim tug'ilishini xohlamaganman, ona bo'lishni xohlamaganman deb. Lekin Xudoyimning marhamati bir
sizga berilgan katta bir tuhfa sifatida ona bo'lgansiz. Shundan kelib chiqib, bugungi kunda farzandingizga mehringiz bormi? Uni tarbiyasi bilan qay tarzda shug'ullanyapsiz? Unga ko'rsatayotgan e'tiboringiz, g'amxo'rligingiz nimada? Shuni bilishmoqchi. Bular sizni o'tmishingizni bilishdi, achinishdi va o'zgalarga ibratli bo'lishi uchun mana Muhammadxon aka ham boshqa mutaxassislar ham fikr aytishdi. Yana qaytarib aytaman. Bularning maqsadi kelgusi hayotingiz chiroyli bo'lishini xohlashyapti. Farzandingizda sizni taqdiringiz takrorlanmasligini xohlashyapti. Farzandingiz haqida gapiring. Farzandimni bog'chaga berib qo'yganman hozir. Hozir uyga jiyanim bor edi, jiyanimni chaqirib, bog'chaga men kech qolib ketsam, bog'chadan olib kelasan deb qiz bola jiyanimni chaqirganman. O'sha agar men kech qolib ketsam, bog'chadan oladi. Xo'p, farzandingizni yaxshi ko'rasizmi? Men qornimda bola bilan ko'chaga quvilib, onamdan, o'sha qizidan shuncha azob ko'rganimga o'zimni shu darajada yo'qotdim. Ham ketma-ket 2 ta narkoz oldim, kiserova bo'ldi. O'shanda menga 2 ta narkoz berishdi ketma-ket. O'shandan chiqolmasdan men shu ona bo'lganimga, ko'chada qolganimga shunaqa yig'labman. O'tgan yil martda o'zimga keldim. Bolamni 5 yoshga chiqib qolganini o'tgan yil martda bildim. Qanaqa qilib katta qilganimni ham boshqasini ham bilmayman. Men shuning uchun kelib o'tiribman bu yerga. Sharifaxon, sizga Alloh eng buyuk baxtni ato qildi. To'g'risin aytsam, men ona bo'lganim uchun yig'ladim. Yo'q, yo'q, unaqa demang. Xursandchiligingizdanmi? Yo'q, ona bo'lganimga yig'ladim. Kim ona bo'lganiga yig'laydi? Yo'q, ona xursandchiligingizga yig'ladingizmi yo xafa bo'lib yig'ladingizmi? Yo'q, ona bo'lganim uchun yig'ladim. Xafa bo'libmi? Xafa bo'libmi? Ona bo'lganim uchun yig'ladim. Xafa bo'lib ona bo'lgandan xursand bo'lib yig'ladingizmi? Ona xafa bo'lib. Shuncha yo'q, men xafa bo'lib emas. Shuncha qiyinchilik azob uqubatlarni ko'rib turib, men ona bo'lishni istamadim. Nima ko'rgan ko'zimda o'zim bilan dunyoga olib ketdim. Men hech kimga hech qachon salomni aytmaganman. Shu men ona bo'lganim uchun yig'latdi meni odamlar. Sharifaxon, siz baxtlisiz-ku, Alloh sizga farzand beribdi. Qariligingizda shu boqadi sizni, kuningizga yariydi. Undan ko'ra shu farzandingizni tarbiyasi bilan shug'ullanib mehr bering. Hozir siz shu gap so'zlarni aytayapsiz, bu o'z-o'zidan. O'tgan yil martgacha mana gapirib oling. O'tgan yil martgacha men ona bo'lganim uchun yig'labman. Endi bir yil oldin o'zimga kelib qarasam, mana bir yil bo'ldi. Nimaga men ona uchun ona bo'lganim uchun yig'lashim kerak deb endi o'zimga keldim-da. Ana, juda ham yaxshi. Ana shundan boshlash kerak. Juda ham yaxshi. Onaligimni his qildim de. Qarang-da, sizning hayotingiz shu kungacha qorong'ulik, qorong'ulik bo'lgan bo'lsa, Alloh sizga mana endi yorug'lik kunlaringizni beribdi. Endi yo'lingizni boshida nur tarab turgan farzandingiz bor. Sizning oldingizda maqsad bor endi. Sizning maqsadingiz mana shu farzandingizni chiroyli tarbiyalab, xalqimizga, yurtimizga, o'zingizga foydasi tegadigan bir farzand qilib tarbiyalash. Qarang, oldingizda chiroyli bir maqsad paydo bo'ldi. Biz onalar shuning uchun yaratilgan bizde. Bu yog'iga endi farzand uchun yashashingiz va oldingizda maqsad paydo bo'ldi. Shu maqsad sari intilishingiz kerak. Endi oldingi o'tgan qora kunlaringizni yodingizdan chiqaring. Har bir insonni taqdiri yoki hayoti mana nazarimda 3 qismga bo'linganga o'xshaydi. Bolalik davri, o'rta yosh davri, qarilik davri. Mana buvim rahmatli etardilar. Bolaliging agarda shoh bo'lib o'tadigan bo'lsa, qaysidir bir pallasi og'irroq o'tishi mumkin. Endi bolaliging yaxshi o'tib yoki bo'lmasam o'rta yoshing yaxshi o'tib baxt-saodatga erishgan bo'lsang, balkim qarilik davring yomon o'tar. Endi buni qarangki, balki sizni bolalik va o'rta yoshlik chog'laringiz hali o'zingiz aytgandek azob uqubatda o'tgan bo'lsa, endi qariligingiz go'zal farzandingiz bag'rida bo'lib o'tar. Buni Alloh o'zi xohlagandir. Shuncha sinovni berdim. Bu bandam shularga chidadi. Mana endi bu mukofoti deb sizga farzand ato etgandir. Mana shu farzandingizni endi asrashingiz kerak. Mana shu ko'rmaganlaringizni shu farzandingiz ortidan ko'rarsiz.
ana xolalari, tog'alari divosiz, hammalari o'qimishli divosiz. Ajab emas, bu farzandingiz ham bir olima bo'lib chiqsa-da, sizni suyadigan, sizni ona sifatida boqadigan, e'zozlaydigan, hali oldingiz, ortingizni farzandlarga, ya'ni nabiralarga to'ldirib yuboradigan bir inson bo'lar. Yaxshi niyatlar insonga doim hamroh bo'lish kerak. Doim siz kimnidir aybdor, kimnidir mana shu baxtsizligingizda ko'ravermasligingiz kerak. Mana endi sizga Xudoim eng yaxshi onni beribdi. Bu qariligingizni chiroyli o'tishini. Buning uchun endi farzandingizni chiroyli tarbiya qilishingiz kerak. Buning uchun endi o'zingiz ozgina harakatga tushishingiz kerak. Endi farzandingiz uchun yashashingiz kerak. O'sha mehnat faoliyatingizni deymizmi? O'sha farzandingiz uchun yashashnimi? Biz ayollar shu uchun bu dunyoga kelganmiz. Farzand dunyoga keltirish uchun bu baxtni sizga berilibdi. Demak, siz baxtli ayolsiz bu yog'iga Xudo xohlasa. Siz shuni xohlang. Siz shuni niyat qiling. Farzandingizni yaxshi bir inson qilib tarbiyalayman deb oldingizga maqsad qilib qo'ying. Shu qizdan buyuradi. Albatta. Siz Alloh taolo sizga shuni nasib qildi. Biz hammamiz xursand bo'lib qarsak chalvordi hamma. Mana shu men kutgan kulminatsion nuqta edi. Mana shu farzandingizga mehringiz qo'yila boshladi. Siz hali mehr bolangizdan ko'rasiz. Mana qarang, 10 o'g'illik bo'lib, 5 qizli bo'lib turib, bitta qizidan rohat ko'rayotganlarni guvohi bo'lganmiz, mukarrampa. Mana shunda oilalar bu oilani qaraylik. Kimdan buyurishini Alloh biladi. Shu qizdan buyurib, tabarru bo'lib voy, bu navara avaralar atrofingizda o'ynab yurib, Allohim umr berib, yoshlikda tortgan azobingiz bu yog'i rohat bo'lar. Endi siz faqat yaxshiligini o'ylang. Ota-onangizga ham hali ham e'tibor bermang, uni o'tgan damlaringizni esdan chiqaring. Bor bu hozir opa lolapa aytganlardek, farzandingizga mehr qo'yib, kelajagini o'ylang, o'qiting, yolg'iz tashlamang. Ular ota-onangiz qo'ygan xatolikni siz qaytarmang. Qizingizni voyaga yetkazib, ana shularni o'zini egasiga topshirganingizni o'zi sizga katta baxt bo'ladi. O'ylagan orzu havozlaringizga albatta yetasiz. Vali zotlardan birini shogirdlari bor ekan, juda pokiza yigit ekanda. Hamma ko'rsa havas qiladigan darajadagi bir xulqli yigit ekan, shu doim duo qilib yurar ekan Alloh taologa. Ya Robbi Parvardigora, qiyomat bo'lsa, meni jussamni shunaqangi ulkan qilginki, meni jussam jahannamga, do'zaxga qopqoq bo'lib qolsin. Va mendan boshqa hech kim jahannamga kira olmasin deb doim duo qilib yurar ekan. Shuni ko'rgan odamlar aytishar ekanki, buyukni duosi qabul bo'lmasligi mumkin emas. Axir bu shunaqangi pokiza yigit, axir bu shunaqangi xulqli yigit. Bu yigitni duosi albatta qabul bo'lish kerak deb yurar ekan hamma orzu qilib. Chunki juda ham katta bir insoniylik bilan shunaqangi bir orzuni qilgan ekanlarda. Keyin farishtalardan biri bir suratga kiribdi. Cho'lda bir qariya onaxon go'yoki bir o'tinni ko'tarishga yelkalariga qiynalib turgan holatlarini ko'ribdi bu yigit. Yugurib borib, ya qariya onaxon ekanlar, yelkalariga bir yukni ko'tarishga qiynalib turgan ekanlar, ko'tarib yuboray yoki bo'lmasam o'zim olib borib beray deb shundoq sarjin o'tinni ko'tarib yelkalariga qo'ysalar, ikkinchi qo'li bilan shunday yuziga tarsak solib, indamasdan oldinga qarab ketib yuborgan ekan haligi ayol. Shunda bu insonga o'ta og'ir ta'sir qilgan ekan bu narsa. Nega endi? Nima uchun? Axir bu insonni men tanimasam, bir qariya ayol bo'lsa, bunga yordam qilishdan boshqa bir niyatim yo'q edi-ku meni. Sarjin o'tinni yelkalariga olib berganim meni aybim bo'ldimi? Yuzimga ham qaramadi, hatto bir tarsak urib, o'zini to'g'ri yo'lida davom etdi. Ey Robbi Parvardigoro, dunyoda shunday insonlar bor ekan, jahannamga haqli odamlar bor ekan. Shuning uchun men duoyimni qaytarib oldim deb yana qaytadan duo qilgan ekan. Shuning uchun qiyomatda hattoki bu dunyodagi inson bo'lmagan mavjudotlar bir-biriga agar masalan shohlashgan bo'lsa, Alloh taolo qaytadan ularni tiriltirib, mana shu shohlangan hayvonni qasosini olib bermagunicha qiyomatda ularni shu holatda tashlab qo'ymaydi deb aytiladi muqaddas dinimizda. Endi shuning uchun tog'alaridan deymizmi yoki jamiyatdagi boshqa insonlardan deymizmi, shuncha qiyinchilikni ko'rgan bo'lsalar, bir tomondan xotirjam bo'ling. Alloh taolo har bir insonni qilgan
gunohi uchun, qilgan bu aybi uchun, qilgan bu tajovuzi uchun albatta shunaqangi jazoni beradiki, bu jazoni siz albatta ko'rasiz va qalbingiz taskin topadi. Yana bir narsa, mukofotini ham shu dunyoda bersa kerak. Albatta. Mukofoti shu farzanddir. Albatta, mukofoti shu farzand. Men o'ylayapmanki, Allohning chevarligini qarang-da. Lola opa, masalan, onadan shu voqeani ko'rgan qizga Alloh taolo xuddi shu narsani takrorlab beryapti. Ya'ni shunga yana qiz farzand beryapti. Qani sen onangda shuncha ko'rgan narsalaringa norizo bo'lding, sen xafa bo'lding, sen bu narsani qabul qila olmading. Qani endi sen o'zingga shu imtihonni beramiz? Sen qizingni qanday tarbiya qila olar ekansan degandek, Alloh taolo shunaqangi chevarlik bilan bu qizni shunaqangi sog'liqlarga qaramasdan Alloh taolo bu insonga berib qo'yibdi. Shuning uchun men qoyil qolib o'tiribmanki, ana endi bular o'zlarining hayotlarini yaxshi tomonga o'zgartirishlariga juda katta bir imkoniyat tug'ildi. Sharif opa, hozir mana mutaxassislar aytishdi, Muhammadxon aka aytdilarki, hamma narsani jazosi bor, hamma narsani o'zini javob beradigan joyi bor deb. Siz o'zaro suhbatimizda aytdingiz, o'sha inson joiz bo'lsa endi baribir tog'angiz bo'lganlarki, o'sha inson hozir vafot etganlar, to'g'rimi? Va vafot etishdan oldin juda bir qattiq azoblanib vafot etganliklarini aytdilar, to'g'rimi? To'g'ri. Qanday holatda dedingiz? 6 yil azob chekdi. Gavdasi butun bo'lsa ham, o'z gavdasini tutib tura olmay, qo'ltiq toyoqda yurdi. Keyin men chidamay o'zi o'sha azob oqibatlarga o'tgan yil martda o'zimga kelgan bo'lsam, o'zimga kelgandan keyin ham o'ylandim qancha paytda shularni men shunaqa qilgan o'rtog'i bilan o'zi deb yozib bersam, o'sha o'zimizga jo'natilib, o'sha ko'rib chiqilib, tergov qilindi. Tergovdan keyin qo'ltiq toyoqda yurishni ham tashlagan, ikki ko'zi ko'rmay qolib, to'shakka mixlandi, yaqinda olamdan o'tdi. Mana Alloh ham jazosini berib, jazo berilgan. Ko'ribsiz-ku mana jazosini. Ha, endi bu jazoni ko'rdingizmi? Mana Alloh taolo shularga jazo berdi. Sizga Allohimiz oliy ne'mat, mukofot qiz farzandini berdi. Mukofot shu paytgacha Said Ahmad aka o'zlari aytganlardek 5 yil davomida bu farzandni mukofot ekanligini bilmaganlar va 1 yil oldin bildim. O'shanga men ko'zimga yosh oldim deyaptilar. Sharif opa, ana shu 5 yil men ko'rgan kunlarim uchun nimaga men ona bo'ldim deb 5 yil ona bo'lganimga yig'labman. To'g'ri. Men o'tgan yil martda ona bo'lganimga tushundim. Mana shu vaqt mobaynida farzandingizni ko'nglini og'ritib qo'ymadingizmi? Mana shu vaqt mobaynida mana shu fikrlaringizni qizingizga sezdirish orqali uni dilini og'ritib qo'ymadingizmi? Men kecha kunduz yig'laganman o'zimga kela olmasdan. Necha marta psixdispanserga yotqizmoqchi bo'lishdi, lekin men shu bolamga ertaga bir kun onasi psixdispanserda yotgan deb aytmasin deb nima qila olmadim. Keyin o'tgan yili shunaqa qattiq azobda qoldim. Bitta ayol menga xo'jayini, mening ikkita akam bor, alkash. O'sha seni xo'jayini qancha qiynalib turganini bilib turibman. Sen menga dedi, qo'lingda qancha pul bor dedi, 2200 dollar bor desam, o'sha 2200 dollaringni bersang dedi, men seni ajratib beraman. O'zim unga uy berib, o'zim uylantiraman. O'zim uyimga ro'yxatga qo'ydiraman dedi. Men unga ishonib berdim. Bergandan keyin shunaqa kunlar ko'rsatdi ko'zimga. Endi aytmagan gap qolmadi. Menga aytdi, pulimni olib bo'lgandan keyin, agar sen dedi, ering bilan ajratsang, seni qizingni ham birovlar shu seni ahvolingga tushiradi. O'shanga pulingni ham bermayman. Seni ko'rmadim, pul olganim yo'q. Shunaqa deb ana qildi. Nimaga men ona bo'lganimga yig'layapman, nimaga bolamni himoya qilmayapman deb uzilgan ongimda nimadir uyg'otdi. Zaharni zahar kesar ekan, azobni azob kestimi, ongimda nimadir uyg'otdi. Lekin men chiqmoqchi emas edim. Hamma narsani qabrimga olib ketmoqchi edim. Ukamlar chirqirab uyda bir siqim un yo'q deb yig'lab turganida otam aytardi, men 5 yoshimda, 3 yoshimda musuldan narsa olib yedim, musuldan narsa olib kiydim. Ota-onam hech narsa qilib bergani yo'q. Xohlasangizlar yashang, xohlamaganlaring osilib o'lib ketdinglar derdi. Men o'shaning uchun bu ota-onamdan tug'ilgan, men tug'ishganlarimning aybimi nima deb men katta yo'lga chiqib ketdim, majbur bo'lib. Lekin shunda ham nimagadir ongim yetishmas edi. Men shu uydagilar yo'q, bular endi shu azob chekmasin, hamma og'irlik hamma narsani men bo'ynimga oldik deb men shu yo'lga chiqib ketib 25 yil yo'l kezdim.
to'g'ralgan holimga. Lekin bu oson bo'lmadi menga. Biz sezdik, biz bildik, hammasini muhokama qildik. Juda chiroyli sizga tavsiyalar berishayotgan edi. O'rtada o'sha tog'angizni holatini aytish uchun men fikrlarini bo'ldim. Eshitib turing, sizga juda chiroyli tavsiyalar berishayotgan edi. Mukarram opa, marhamat. Taklif tavsiyalar sifatida, taklif va tavsiyalar sifatida nazarimda siz o'zingizga kerakli fikrlarni oldingiz va sizda o'zgarish nazarimda bo'ldi. Shuni sezdim-da, marhamat. Hozir Muhammadxon o'sha o'tmishdan misol keltirganlarida aynan men bergan savolga javob topdim. Oilangiz bormi, farzandingiz bormi deb bekorga so'ramagandim. Negaki kechigi bolalar bugun o'zi ota-ona bo'lyapti. Ota-onasida ko'rgan yaxshilikni davom ettiryapti. Ota-onasida ko'rgan kamchilikni o'zida bo'lmasligiga harakat qilyapti. Mana shu yigit misolida aytilgan ota o'z vazifasini bajarmagani hammamizga tushunarli. Endi vaqtki kelib yigitni o'zi ota bo'ladi. Xuddi hozirgi misolimizda oladigan bo'lsak, mana Sharipaxon mana endi o'zlari ona bo'ldilar. Endi mana shu bir umr bularni qiynayotgan narsa farzandlarida qaytarilmasligi kerak edi. Men boshida aytdimki, haqiqatda mana shu hayot maktab xalq muallim deb. Sharipaxon gapirib berishlaridan boshini o'zidan men Chingiz Aytmatovni birinchi o'qituvchi kichkinagina hikoyasi ko'zimni oldida turibdi-da. Ko'z oldingizga keltiringlar, o'sha joyda maktabda o'qiyotgan yoshgina qizni nomusiga tegib, shu qishloqda yasholmay qolib, u butun chetga ketib qoldi. O'sha yerdan vaqt o'tib, qishlog'iga akademik ayol kelyapti deb markazdan kelganda shu qizni tanishdi. Demak, taqdir bu oldindan peshanaga yozib qo'yilgan narsa emas ekan. Taqdir uchun kurashish kerak ekan. Taqdir uchun o'zing shu ma'noga yetib kelganingda, pirlik vaqtiga kelganingda o'ylash kerak. Nimani men o'zgartira olaman, nimani o'zgartira olmayman? Yaqinda Hidoyat jurnalida juda yaxshi narsani o'qidim-da, Muhammadxon. Agar degan so'zni o'zi aslida bo'lmasli. Agar deb gapiradigan bo'lsak, hayotimiz hech qachon oldinga qarab qadam qo'ya olmaydi. Agar o'sha vaqtda shu narsa bo'lmaganda edi, agar ota-onam shu ishni qilmaganda edi, bu narsa bo'ldi. Demak, shuni qabul qilish kerak, shu borligicha qabul qilish kerak. Endi hozirgi nuqtadan boshlab men o'zim nima qilishim mumkin? Demak, hali ham kechmas. Hali ham kechmas. Negaki men bekorga keltirmadim xalqimizdagi naqlni. Yoshing 50 ga yetsa pirligingdan bir alomatdir. Yashab 60 ga yetmoqlik naxush yaxshi saodatdir. Hali 60 ga yetishlar kerak. Qancha yaxshi saodatlarga erishish kerak? Ana undan keyin 70, 80 va hokazo. Haqiqatni anglab yetish hech qachon kech emas. Mana ayniqsa hozir oxirgi savolingizga bergan javoblarda o'sha inson 6 yil qiynalib yotganda har bir inson aytgan bo'lardiki, Allohim, men kechirdim shu insonni. Chunki shu hayotni o'zida unga Alloh tomonidan yuborilgan jazoni men ko'rdim. Inson kechirimli bo'lishi kerak. Men masalan shunday deb o'yladim-da, mana shuni ko'rganimdan keyin kechirib, hayotning mazmunini tushundim deydilar deb kutgan edim. Ha, shuni aytmadilar, mayli, chunki hali obdon tushunib yetadigan narsalari ko'p. Eng birinchi tushunib yetishingiz kerak bo'lgan narsa, Sharipaxon, bu yerda o'tirganlar jon kuydirib sizga shuni aytishyaptiki, siz hozir onasiz. Endi oldingi mavqeydan mutlaq boshqa mavqeyga o'tdingizki, endi sizni qilayotgan ishingizni xuddi sizga o'xshab qizingiz haligi tanqidiy nuqtadan ham qarayapti. Onam menga nima qilyapti dedim. Shuning uchun
adabiyotdan olingan misol bo'lsin, xo sahobalardan olingan misollar bo'lsin, xoki qo'shnimizdan o'tgan yoki mana kelib butun respublika oldida shu narsani aytyaptilar. Bu faqat sizga emas, qancha-qancha tomosha qilib o'tirgan teletomoshabinlarga saboq bo'lyapti. O'shaning uchun yana bir marta men shu narsani qaytargan bo'lardimki, o'tgan ishga salovat deb bekorga aytilmaydi, chunki o'tmishni qaytarib bo'lmaydi. O'tmishdan saboq chiqarish kerak, saboq chiqarish kerak va yana saboq chiqarish kerak. Shuning uchun men hozir Sharipaxonga mana shuni tushunib yetib keldilar. Balki oxirigacha tushunmagan bo'lsalar, hozirgi suhbatdan hammamiz jon kuydirib xuddi o'zimizni boshimizdan o'tgandek, men bilmadim, men juda ham og'ir qabul qildim bu narsalarni. Chunki ko'zim oldida o'sha birinchi o'qituvchi deb turibman, lekin o'zimdan o'tkazyapmanki, xudo ko'rsatmasin, o'zimni tanishlarim, yaqinlarimni boshidan shu narsa o'tgan bo'lganda nima derdim? Xuddi shu gapni aytgan bo'lardimki, Allohdan yuborilgan azobni shu dunyoni o'zida ko'ribsiz, uniting uni degan bo'lardim. Ana endi kelajak sizniki va sizni kollejda tarbiya topayotgan qizniki. Xudo xohlasa, shu qizdan hamma ko'rmaganlaringizni ko'rasiz. Har doim teletomoshabinlarga shunday aytamizki, bizni to'g'ri tushuninglar. Bu yerda o'tirib, biz muhokama qilib, bir ayolning hayotini undoqsa bo'lardi, mundoqsa bo'lardi deb muhokama qilish uchun yig'ilmaganmiz. Bundan har bir inson o'ziga kerakli saboq olishi uchun shu yerda yig'ilib o'tiribmiz. Shu nuqtai nazardan albatta hammamizga juda katta saboq bu narsa. To'g'ri. Yomon narsani ham o'sha jazosi bor va oyna 15-i qorong'i bo'lsa 15-i yorug' degan hikmat ham bor xalqimizda. Men o'ylaymanki, Sharifaxon uchun ana shu oyna 15 kuni yorug' degan davr boshlanishi ham o'zlarini qo'llarida. Tavsiya berish juda ham oson, qiyin qabul qildik, lekin tavsiya berish uni bajarishdan ko'ra osonroq. Sharifaxonga men shuni tilardimki, mana shu bergan tavsiyalardan, berilgan fikrlardan o'zlariga eng kerakligini olib, shuni amalda hayotlarida tatbiq qilsalar, o'zlaridan harakat bo'lsa, bu ana shu biz oldimizga qo'ygan maqsadga erishgan bo'lamiz. Bu birinchisi, ikkinchisi eng bizani quvontirgan narsa shu deb o'ylaymanki, Sharifaxonning yuraklarida mehr uchquni va nihoyat paydo bo'lgani. Ana shu mehr uchqunini hayotlari davomida yo'qotishlari kerak emas deb o'ylayman. Hayotlarini har bir kuni shu mehr uchquni bilan o'tishini xohlardim. Bunda o'zlari birinchi ijrochi bo'lishlari kerak. Ana shu mehr bilan farzandga qarasalar, xolalar bor ekan o'zlarining taraflaridan. Shular bilan mehr oqibat rishtalarini tiklab, o'rnatib, agarda yo'q bo'lsa, borini ham yanada bir yuqori cho'qqilarga olib chiqib, shu qizni atrofida shunday muhit yaratishlari kerakki, shu qiz ertaga bir 20 ga to'lganda, 25 yoshga, 30 yoshga to'lganda bir insonni eslaydigan narsasi bo'lish kerak hayotda. Bularga o'xshab faqatgina shu alamzada bo'lib, hayotimda unaqa bo'lmadi, bunaqa bo'lmadi deb eslamasdan, faqat yaxshi kunlarini eslashlari men juda ham chin dilimdan xohlayman, menimcha hamma ham xohlaydi, lekin bunda o'zlarini qo'shgan hissalari birinchi o'rinda turadi deb o'ylayman. Men o'ylaymanki, berilgan fikrlardan o'zlariga kerakli bir xulosa oladilar deb niyatdaman. Rahmat. Shakloqam. Hozir shu ko'rsatuvda o'tirib o'ylayapman-da. Naqadar turfa taqdirlar. Naqadar juda ham eshitilgan, eshitilmagan. Va juda ko'p murojaat qiladigan insonlarni ayrim hatto pichoqqa ilinmaydigan hali oilani buzilib ketishida pichoqqa ilinmaydigan deb ayta olamiz-da, uni undoq qo'ymabsan, mundoq qo'ymabsan. Kelin gap qaytardi, qaynana urushdi. Mana shunaqangi
kichik-kichik narsalarni bahona qilib ajrashib ketayotganlarga qaratib etgan bo'lardim. Shukringizni qiling. Taqdiringiz naqadar go'zal. Sizni yaxshi ko'ruvchi, sizni hurmat qiluvchi jigarlaringiz bor. Ola tog'alaringiz bor. Ota-onangiz sizni yer ko'kka ishonmaydi. Siz uchun yashashadi. Siz uchun kurashishadi. Mana shunaqangi turfa taqdirlarni qarangki, xohlasang yasha, xohlamasang o'l deydigan ota-onalar ham bor ekan. Shukrimizni qilishimiz kerak ekanki, bizga shunday ota-onalarni berganiga Allohim. Biz shukrimizni qilishimiz kerak ekanki, shunday bir oilaga kelin bo'lib tushganimiz yoki bo'lmasam o'sha quda bo'lganimizni. Mana bu taqdirni eshitgandan keyin avvaliga o'ta mujmal deb o'ylangan narsa bu juda chuqur filosofik bir narsaga o'xshab qoldi deb biz shukrimizni qilishimiz kerak ekan. Biz boriga shukr qilishni taqdirimizda shum baxtsizlik naqadar uzoqda ekanligini his qilib bilishimiz kerak ekan. Farzandlarimizni sog'ligi, oilamizni butligiga shukr qilishimiz kerak. Yana bir narsani aytgan bo'lardim, har bir insonga baxt o'z-o'zidan berilmasligini, bu baxtni ham berilgan har bir narsani oliy ne'mat deb uni qo'riqlashni o'rganishimiz kerak ekan. Bor edi tashab ketmasligimiz kerak ekan. Uni biz yuragimizda asrashimiz kerak ekan. Mana shuning uchun ham hozirgi shum taqdirni ko'rib, men bundan boshqasini eta olmadim. Sababi bu inson chiqib keta olmayapti shuni izmidan. Endi qarang, bularni taqdirlarida hammamiz aytganimizdek yorug'lik paydo bo'lgan. Iloyim mana shu yorug'lik tuynik kengaysin. Bu inson shu yorug'likka chiqsin. U dunyoda o'sha qilgan, hamma ko'rgan azoblarini, rohatini shu farzandlaridan ko'rsin. Nabiralari, oldilari to'la nabira bo'lsin. Xohlaganday uy joylari bo'lsin. Insonga qanday baxt kerak bo'lsa, shu baxtlarga albatta sabr bilan yana erishishlikni nasib etishini so'rab qolaman. Rahmat. Sharif opa, siz fikrlaringiz davomida tasvirga tushirishdan oldingi bo'lgan fikrlaringiz davomida ham bot-bot takrorladingizda men studiyaga borib aytadigan gaplarim orqali kimnidir ko'ngliga tegmoqchi emasman, kimnidir qoralamoqchi emasman, kimnidir yomon otliq qilmoqchi emasman. To'g'ri. Aksincha kimgadir ibrat bo'lsin deb shu fikrlarni aytaman degan edingiz. Mana hozir Lolapani xulosalari nazarimda mana shu fikrlaringiz isbotini ko'rsatdi. Lolapa aytganlaridek sizni taqdiringizdan tele tomoshabinlarga yuzlanib ana shunday taqdir egasi emassizlar-ku. Shu ayol kabi qiynalmagansizlar-ku. Ularni shum taqdiri sizda yo'q-ku. Sizni kimlardir yaxshi ko'radi. Ota-onang xohlasang yasha, xohlasang o'l demayapti. Siz kimgadir keraksiz. Sizni yaxshi ko'radigan insonlar bor-ku deb ana o'sha siz xohlagan narsani aytdilarmi? Bu yerga chiqqanimning eng katta sababi meni oilaga, ko'p oromgohni muhitiga ko'p narsa bog'liq ekan. Masalan, ayol bo'lsa ham, erkak bo'lsa ham o'sha oiladan ko'rganini hayotda ozgina bo'lsa ham o'zi bilan olib yurar ekan. O'shaning uchun men o'sha oila oromgohlar muhiti sog'lom bo'lsa, mana to'ylarga hamma narsa ketkazavermasdan, farzandga hech bo'lmasa kamida 3ta xil til bilan 3ta hunarni mukammal o'rgatsa, masalan, menga o'xshab yo'l kezib yurmaydi, o'sha uyda o'tirib bo'lsa ham, o'sha kunini ko'radi, kimga pul kerak bo'lsa topib ham bera oladi, kerak bo'lsa, hammasida hunar bo'lsa, bir-biridan narsa ham so'ramaydi. Xo'p, o'sha aytgan gaplaringizga o'zingiz ham amal qilasiz-a? Qizingiz, xudo xohlasa, maktabga chiqadi 1-2 yildan keyin. Yo'q, keyin yana so'ramoqchi bo'lganim, sizdan eng katta, men eng so'ramoqchi, shuncha gaplarni olib kelib aytmoqchi bo'lganim, qizlar
o'qimishli bo'lsa, ilmli bo'lsa, o'zi farzandlarini uyda o'tirib tarbiyalasa, Laylining baxti bilan Majnunning taxti hammaning o'z o'rni, ota-ona o'rni hammasi o'rnida bo'lsa, men shuning uchun keldim. Rahmat, rahmat. Sizning xohishingiz ayollar bu jamiyatda jamiyatimizda ayollarning o'rni havas qilsa arzigulik, lekin aytmoqchi bo'lganingiz, ba'zi bir hali ham eskicha fikrlaydigan oilalarda qizlarga nisbatan qarashlar o'zgarishini xohlayapsiz. To'g'ri, masalan, mayli kelajakda ishlamasa-da, lekin o'sha o'qimishli ona sifatida farzandlarini tarbiyalashini xohlayapsiz. O'qimishli chiqadi farzandlari. Biz nafaqat biz efir orqali bizni tomosha qilib turgan har bir ayol, har bir xotin-qiz sizning fikringizga qo'shiladi va yana qayta so'rayman, opa, o'zingiz ham ona sifatida farzandingizni, qizingizni kelajakda o'qimishli ayol bo'lib, o'qimishli ona bo'lib, bo'lajak nabiralaringizni bekam ko'z tarbiyalashlari uchun o'zingiz ham harakat qilasizmi? Mana 1-2 yildan keyin men harakat qilyapman, lekin kech. Kech, hozir aytamiz. Kech qoldim. Kechmas, opa, farzandingiz endi maktabga chiqadi. Hali maktabga chiqqani yo'q. Uni o'qish davri endi boshlanadi. Zehni bo'lsa, aqli bo'lsa, o'y fikrlari bo'lsa, bundan keyin hech qanaqasiga kechmas. Endi maktabga chiqadi-ku. O'zingiz harakat qilasizmi? Qizingizni o'qishi uchun, kelajakda bilim olishi uchun, jamiyatda o'z o'rniga ega bo'ladigan ayol qiz bo'lishi uchun, uni kasb hunarli, bilimli bo'lishi uchun harakat qilasizmi? Qilaman. Qilasiz-a? Rahmat. Men mutaxassis sifatida fikrim bor edi. Hozir aytilgan so'zlarning hammasi mana diniy jihatdan yoki boshqa hayotiy misollar bilan nasihat hamma o'zining ichi yuragidagi bo'lgan fikrlarni aytishdi. Lekin bularni hozirgi psixologik portretlari stabil emas. Chunki juda ham emotsional holatlari kuchli. Mana hozir 5 yildan buyon hattoki farzandlarini farzand sifatida o'sha nima deymiz, ona farzand vazifasini bajarish ham juda ham bularda kech qolgan deyaptilar-da. Aytmoqchi bo'lganim, mana hozirgi kunda davlatimizda mana shunaqa oilada har xil tajovuzlarga va hokazolarga uchragan ayollar uchun reabilitatsiya markazlari tashkil etilmoqda. Shu reabilitatsiya markazlarida tibbiyot xodimlari bilan psixologlar hamkorlikda ularni o'sha joyda yashashlari uchun ma'lum bir muddat sharoitlari yaratilishi, undan tashqari mana quruq gaplar bilan biz hozir bularni sog'lom hayotga qaytara olmaymiz. Albatta bu joyda mana hozir aytdilarki, men o'sha ruhiy kasallar shifoxonasida davolanib, ruhiy kasal onani farzandi degan tamg'ani olishini xohlamayman farzandimni deyotlar-da. Bu bularni o'ylashlari bir tomondan to'g'ri farzandlarni kelajaklari uchun. Lekin bulardagi hozirgi depressiya, og'ir stress holatlari, nevroz holatidalar. Nevroz holatlarini bartaraf qilish uchun o'sha tibbiyotga murojaat qilishlari kerak. Bu joyda ham psixologlar, ham psixiatrlar, ham o'sha sotsial ijtimoiy adaptatsiyasini ta'minlashga xos bo'lgan kompleks ishlar olib borilish kerak bularning ustida. Mana shunaqa markazlarning ko'magiga bular muhtojlar. Bu moddiy ko'mak emas, lekin sog'lom ruhiy hayotga qaytishlari va o'zlari o'sha sog'lom fikrlashlari uchun bularni men psixik kasal deya olmayman. Chunki psixik kasallik u umuman boshqa simptomlari bor-da. Bulardagi o'sha hayotdagi stresslar, og'ir zarbalar, qancha kurashmasinlar, bularni atrofida o'sha negativ holatlar bularni ruhiy sindirib qo'ygan. Kelajakka ishonchlarini, o'zlarini, kimliklarini, mana onaligimni keyin bildim deyaptilar, kimliklarini umuman farzand oldi kelajakda mana yaxshi niyatlar bildiryapmiz. Lekin shu yaxshi niyatlarni amalga oshirish uchun bu qahramonimizga juda katta ko'mak kerak, psixologik ko'mak kerak va tibbiyot xodimlarining albatta ko'maklari zarur va ma'lum bir o'sha nima deymiz, maslahatlar, davo choralari yoki o'sha stress, depressiyadan olib chiqib ketuvchi o'ziga xos metodlar bor, davolash metodlari ham bor meditsinada. Bularni ko'magi ham juda zarur deb o'ylayman. Balkim Sharif opa, balkim ana shunday hozir Nafosat opa aytganlaridek ana shunday markazlarga borib maslahatlar olarsiz balki.
Borganman, dorilarni olganman, lekin yotishni xohlamadim, shu farzandimga mening zalalim tegmasin deydim. Foydasi tegdimi o'sha dorilar, maslahatlar? Yo'q, o'zim ham oldin ham o'zi tinchlantiruvchi ko'p ichganman. Sharif opa, nafosat opani fikrlariga quloq tutgan holatda bir harakat qilaylik, ana o'shanday bir dispanserlar bilan bog'lanaylik. Bir muolajalarni oling ularni. Balkim yana ham hayotga bo'lgan qarashlaringiz o'zgarib boshqacha holat bo'lar. Maylimi? Marhamat matlab opa. Endi mana hozir Sharifaxonni masjidga kelib, butun respublikani oldida mandiga qaytarilgan xato qaytarilmasin deganlarini o'zi katta jasorat. Ayniqsa mana ekspertlarning fikrlarini eshitib ona bo'lganlarini tan olib xursand bo'lib, mana mehr uyg'onganiga biz juda xursand bo'ldik. Albatta, bu Sharifaxon ota-onalarini ayblayotdilar, boshqa quvvatlar, lekin kechirimli bo'lish kerak. Mehr o'zlarining 8 ta 7 ta jigarlari bor ekan. Jigarlar bilan mehr oqibatni mustahkamlashlarini xohlardim. Bola tarbiya qilyaptilar. Ertaga shu qiz ham mehrli bo'lib, o'zini jigarlariga, atrofidagilarga mehrli bo'lib tarbiyalanishini xohlardim. Chunki biz qanaqa millat biz? Payg'ambarimizdek odamga ham o'zlarini amakilari, ayollari bilan shunaqa yomon qiyinchiliklarni ko'rsatgan. Lekin 2 kun yo'llariga shu yomon narsalar sepilmay qolganda voy amakim mazalari yo'qmikin ularni ayollar bilan deb kechirimli bo'lib kirib xabar olganlar. Nimaga deb? Shuning uchun bizada mehr oqibat o'zbek millatida juda kuchli. Men xohlardimki ota-onalar mana tirik ekan bu baxt qanaqa bo'lishdan qat'i nazar. Mana Mukarram ham aytdilar, bola ota-onani tanlamaydi. Shu yoshgacha yetkazibdilar, ota-onalari bilan mehr oqibatni mustahkamlasinlar. Jigarlar bilan shunday o'qimishli jigarlari bor ekan, mustahkamlasinlar. Qizni chiroyli tarbiyalab, mana bunda mahalla kuy degan narsa bor. Nakiga mana shifoxonalar degan narsa bor, poliklinika bor. O'shalar bilan uzviy muloqotda bo'lib, qizlari uchun ham, o'zlari uchun ham yaxshi muhitni tashkil qilib berishda albatta biz juda o'zbek millati mehr oqibatli millat atrofdagilar befarq bo'lib qolmasa kerak. Men ularga faqat yaxshilik tilayman. Matlab opa, ijoddan xabaringiz bor, she'rlar yozib turasiz. Sharif opa ham ijodni yaxshi ko'rar ekanlar, she'rlar yozar ekanlar. Ha, olib kelgansiz she'rlaringizni. 45 ta she'r yozdim. O'tgan yili qiyinchilik ko'rganlarimga chidamasdan shuni oq she'r deylar ekan, o'shalarni 45 ta she'r bilan 3 ta hikoya tugatdimda, shuni ozginasini olib kelganman. 45 ta she'r yozibdilar, 3 ta hikoya yozibdilar. Bularni yo'q. Hozir she'rlarni, hikoyalarini bir nusxasini sizga berib yuboradilar. Matlab opa, qani bir ko'rib, tahlil qilib ko'ringchi, ulardagi ma'no, mazmun to'g'rimi? Latdan akademiklar, shunaqa olimlar chiqishini o'zi zurriyotlar yomon emasligidan dalolat beryapti. O'shaning uchun mana shu o'tirgan ekspertlar hammasi tilagimiz, ilohim qizingizdan ham olima chiqsin. Yurtimizagini bayrog'ini ko'taradigan bir yurtkoriga yaraydigan olima qiz bo'lsinlar. Siz faqat onalik mehringizni beringu, faqat yaxshilikka o'yling. Eski narsalarni qalbingizdan chiqarib, mehr oqibat uyg'oting. Tilagimizga faqat yaxshilik. Yaxshilikka o'yling. Rahmat. Marhamat, Muhammad aka. Haqida birinchi fikr ketdi. Bu juda ham katta ilm va ko'pchilikdagi har xil tushunchaga sabab bo'lgan juda ham bir katta savol sifatida mana shu ko'rsatuvda ko'tarilgan ekan. Bu ilmni misolini ulamolarimiz mana shu narsaga qiyos qilishar ekanda aytadilarki, taqdirni avvalo hech kim bila olmaydi. Taqdir faqat Alloh taologa havola bo'lgan narsa, lekin taqdirga qanday munosabatda bo'lish kerak degan savolga javob uchun bitta misol sifatida zarbul masal qilib ulamolarimiz shu narsani keltirishgan ekan. Bir inson bo'lar ekanlar juda ham ibodatli, Allohni tanigan insonu, lekin shogirdlariga Alloh taolo shu insonning taqdirini ko'rsatgan ekan. Bu xayoliy narsa. Shogirdlariga Alloh taolo shu insonning taqdirini ko'rsatgan ekan, buni boradigan joy jahannamdir. Shunda shogirdlar ustozga nima deyishni bilisha olmabdi, xijolatdan. Lekin ustozda buni boradigan joy eng yomon joy bo'lishligini ustozga hayotli paytida aytib anglatib qo'yishni xohlabdi shogirdlari.
باربته ده استاد زبته سیزن تقدیرینگز ده شون هسته یازرگرلگی بزگه بلدرلده دیگن ده استاد کلوب ایتگنه گلدر که تقدیر بو الله نیشه بو من ایشم مست اونی یازگن الله تعالی لیکن بندن ایشه بو دنیا ده یخشلی خلش من مادامی که بگون ایبادت قلع آلیات کنه کم من منه شو ایشم ده بردام بوله ویرمن بوله ویرمن و بوله ویرمن تقدیر بلن من ایشم یخ دیگه نکلدر ارتس کن شاگردر کلش کنه کن استاز سیزه تقدیر از الله شنده بیت کنه کن سیز جنت که باره کن سیز ایش کنه کن بز خمه مز تقدیرگه شنده یوزدنش لگیمز کلی رحمت رحمت بلدرلگن فکرلر ملاحظهلر اشتراک اچون تکلیف تفسیهلر اچون کورساتو دوام ده شریف اپا کزتکن بول سنگیز خر بر میخمان متخصیصمز سیزنه لالپا اتکرلردیک بو خاق از اینگیز خم بلاسز شون تقدیرینگیزگی اچنشده تقدیرینگیزگی اچنشده و امید قلشه یپده نیت قلشه یپده چین دلدن خاخلشه یپده بندن که اینگی حیات اینگیز فقط یخشلیکلرگی بای بولشنه بندن که این فرزندینگیزنی راحتنی کورب از اینگیز بر بختلی حیاتنی ایگسی بولشنگیزنی خاخلشه یپده و ایشانشه یپده بونگی اساسلارمز کوب فکرلرینگیز مثلا تغرم نفاست با سیز بولرگی جده خم بر انسان اچندگن حالت تشخیص قویمدینگیز پسیخولوگ صفت ده سیزنی حالت اینگیزدن من حاضر قولم ده شیرلرینگیز بتلگن وراغلر تروبت بولرن خر بر سرلوخسیگی اعتبار بیری اپمن اوزن اوکشگی هم حرکت قلی اپمن لیکن حقیقت کلده رشته ترقیات نیمت که جده چرالی سرلوخلر بلن باشلنگن شیرلر تروبده سیزده ایجاد قلش امکانیت چرالی فکرلش امکانیت بارکن خر برمز نیت قلمز امید قلمز بندن که اینگه حیات اینگیز جده خم چرالی بولده و حاضر منه قزم کشکینه گل من یا نمه یازو هستیز دیده شیر دیسم آزگینه اخب بیرن دیده اینده شو شیرلر ده اومی اونگه اخب بیرمن اوزیم حاضر یازشده بلمیده منگه یازو هستیده شیر دوقه یپده منه قز اینگیز یازشنه بلمیده کو لیکن حاضردن اونو خیاله ده شیر یازش فکر بارده اوزی شیر لگنه بلمسه ده دیمک سیزگی فکرلرنه ایتو یازدر یپده مناسه بار لیکن یخش مناسه باره دیمک فرزندینگیزنی کلجگیدن سیزده کت تا امید بولش کرک سیزده آنالیک بختنه خس قلش تویغوسی بولش کرک آنا بگنگو هیچ کم یقلمسه نیکن آنا بگنگو چه یقلب من افسوسته سیزه شونده؟ نه چونکه افسوسته من بگون من شو افسوسلرینگیز پایانگه یتده مه بگون قلبینگیز تسکین تابده مه بگون حیات که نسبتاً قرشینگیزده براز اوزگرش بولده مه یا اوزگرش بولده لیکن من هیچ کم عیب دارم کلمی من هیچ کم گناه کرم میشون چه خینالگرم میشون خینجلو شو بسده من هم من کچلگرم من شما اوزو کری خود بس چندیک هممز معقول لدی خر بیت میخمان متخصیصمز سیزن قلب قوت لشده و بندن که اینگه حیات اینگیزده سیزگه آمد لرده لشده انا شو بخت، انا شو آمد، انا شو یخش لیکلر، یخش کنلر سیزگه دایما همراه بودسید هممز شونو خواهیمز هیچ کم شو آنا بگانه چی یقلت مسیم داره مخترم تیری تماشابینلر بگون ستودیه ده بولگن خر بیت فکر و ملاحظه دن خر بیت سوزدن، هر بیت فکردن سیز هم از اینگیزگی ایرشه یه ترلی خلاصه چکارب آل دینگیز دیگن امید دمیز چونکی بگنگی کورساتومیز اولگیلرگی اخشمده قیسی مناده بو یردگی فکرلر پرده آرتده اترگن ایالنین تقدیری باشقالرده تکرارلنشنی بو ایال که بیز هم خاخلمیمیز بیز فقط گینه آیلنگیز مندریجسی یخش موضوعلر بلن بایشنه تلیمیز کورش کن چه خیر سلامت بودیم